Efirda vaziyat 24 hozir e'tiboringizga havola etiladigan holat ham sizni befarq qoldirmasligiga ishonamiz. Har bir sohaning xizmat vazifalarini bajarishga mo'ljallangan, davlat tomonidan ruxsat berilgan va ma'lum me'yorlarga solingan maxsus kiyim-kechagi, ya'ni o'ziga xos formalar mavjud. Mazkur kiyim boshlarini sohaga umuman aloqasi bo'lmagan kishilarning kiyib yurishi qonunga muvofiq taqiqlab qo'yilgan. Turli sohalarning ayniqsa huquqni muhofaza qiluvchi organlarning xizmat vazifalariga qarab maxsus kiyimlari qonunga muvofiq tasdiqlangan. Lekin ushbu libosni tizimga umuman aloqasi bo'lmagan shaxslarning kiyib yurish holatlari keyingi vaqtlarda ko'p uchramoqda. Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro ham ichki ishlar organi xodimining maxsus kiyim boshlarini Ishtixon tumani hududida kiyib yurganligi aniqlandi. Ichki ishlar xodimini 100 ming so'm Chiroqchi tumanidagi kiyim-kechak bozorining oldida tetkuvchi opadan sotib oldim. O'zimni yaxshi ko'rsatish maqsadida Samarqand viloyati Ishtixon tumaniga yo'l oldim. Bitta ichki ishlar xodimi meni "Sen qayerda ishlaysan?" deb men so'roq qildim. "Ishxonda ishlayman" deb murojaat qildim. U keyin ichki ishlar xodimi degan guvohnoma mendan talab qildi. Talab qilgan paytida men unda qochib ketdim. Keyin ichki ishlar idorasiga meni olib keldi. Qiyanishimdan chindildim, pushaymonman. Guvohi bo'lganingizdek, ichki ishlar organi xodimining xizmat kiyimini kiyib Ishtixon tumaniga kelgan fuqaro qilgan ishidan pushaymon. Qonun esa barchaga barobar. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.